hozir <laughs> sizni yapon adibi hozir <laughs> sizni yapon adibi sugoro <laughs> yamamotning qurigan daraxt deb nomlangan hikoyasini tinglashga taklif etamiz marhamat hey o'zi qurib olgan kulbada yolg'iz yashaydi yerga to'rtta ustun ko'mdida eski tusgi taxtalar qoqib atrofini berkitdi tomiga esa xonalarda zanglab yotgan tunukalarni keltirib bosdi keyin bir eshik topib o'rnatdiki undan kirib chiqish uchun naqd ikki bukilish kerak kulbaning janub tomonidan to'rtburchak tuynuk ochib yorug'likni arang o'tkazadigan xira oyna qo'ndirdi bu ko'chada yashaydigan odamlar qandaydir yo'llar bilan o'z kulbalarining g'aribligini yashirishga harakat qiladilar devorga chiroyli barglardan bir dastasini ilib qo'yishadimi tuvaklarda chirmovuq o'stirishadimi uyning oldidagi bir parcha yerga gul ekishadimi ustunlarni ostonalarni ishqalab ishqalab yiltiratishadimi eshik va romlarni tinmay tozalashadimi hamma hammasidan o'zlari uchun qandaydir zavq va taskin oladilar hiy bo'lsa bunday ishlarni o'ylamaydi uning kulbasi ovloq joyda o't ham arang o'sadigan sopol parchalari shisha siniqlari va shila kuyumlari bilan to'lib ketgan tashlandiq bir yerda kulbaning eshigidan boshlanib xarobozorni kesib o'tgan bilinar bilinmas yolg'iz oyoq yo'l xiyning qadamlaridan hosil bo'lgan darcha oldida balandligi bir metrdan ham oshmaydigan daraxtning qup quruq tanasi qayib turibdi ko'rinishidan u ancha yillar ilgari qurigan va endi qanaqa daraxt ekanini ham bilib bo'lmaydi hey odamlar bilan onda sonda gaplashib qolganini aytmasa hech kim bilan muloqot qilmaydi salomlashmaydi ham salomga alik ham olmaydi hech kim uning haqiqiy ismini yoshini bilmaydi bir qaragan odam uni ellik oltmish yoshda deyishi mumkin gohida kuch quvvatdan qolib sillasi qurigan yetmish besh yoshlik choldek tuyulardi uning bo'yi baland emas qotma biroq mushakdor oftobda qorayib terisi yaltirab turadi umuman hey sog'lam odam nozik va quyuq qoshli chehrasida oliyjanoblik alomatlari bor yoshligida zab yigit bo'lgan shekilli deyishadi qudr tepasiga yig'ilib qolgan xotinlar hozir ham yomon emas yaqinda tun qorong'usida uning yoniga bittasi kelganmish kim unga o'lib turgan ekan a kim kelgan bo'lsa o'shada birovning ishiga tumshuq suqish kerak emas hey bu yerdagi g'ibatlardan xabardormi yo'qmi bilib bo'lmaydi har holda indamaygina yura yuraveradi bo'ydoqlik hayotini o'zgartirishni xayoliga ham keltirmaydi u latta putalardan poyandoz Latta lattafurushlardan eski tuskularni sotib oladi Qaro bozorda o'z qo'li bilan g'isht terib qurib olgan pechkasi bor shuning ustiga tog'ara qo'yib eski tuskilarni obdon qaynatadi keyin oftobga yoyib quritadi qurigan lattalarni 2 inli 2 inli qilib qirqadi da, burab burab pishitadi xiyning oddigina to'quv dastgohi bor o'zi yasab olgan bo'lsa kerak to'qigan poyondozlari jo'ngina bo'ladi bunaqalarni odamlar hammomdan keyin oyoq ostiga yoki xabati ya'ni xonani isitadigan ko'chma manqal tagiga qo'yishadi juvn bo'lsa ham pishiq puxta poyondozlarni chaqqon sotib olishadi hey har tongda barvaqt sochig'i bilan tog'orasini va yana bir eski chelagini ko'tarib quduq tepasiga keladi yuvinadi chelagini to'ldirib suv oladi kulbasiga qaytadi tokchasidan mandarin solinadigan qutini olib undan alyumin kastrilkasiga keragicha guruch va arpa soladi yana quduq tepasiga boradi guruch va arpani yuvib kulbaga qaytadi kastrilkani olovga qo'yadi bu yerning aholisi ko'pincha kunbay ishlaydi shuning uchun sahar turib he bilan oldinma keyin quduq tepasiga borishadi ba'zilar u bilan gaplashmoqchi bo'ladilar lekin u o'z odaticha indamaydi kunlarning birida unga duch kelgan jizzakchi yigitchaning jahli chiqib ketdi nima karmisan salomlashgandan keyin javob bermaysanmi degancha musht tugib heyning ustiga bostirib bordi biroq heyning niqob singari qotib qolgan aftini qilt etmagan ko'z qorachiqlarini ko'rib to'xtab qoldi alamidan qattiq so'kinib nari ketdi etim <Sessizlik> jimirlab ketdi deb yurdi keyinchalik bu yigitcha ko'zlariga shundoq qaraganimni bilaman viy murdaniki ya garov o'ylayman uning tomirlarida qon emas muzdek suv oqadi hey har kuni bir xil ovqat yeydi guruch va arpadan bab baravar soladi miso ya'ni soya donlaridan ezib tayyorlangan achitqiz ziravor va tuzlamalar qo'shadi hammasini qaynatadi nisoni u do'kondan sotib oladi tuzlamalarni o'zi tayyorlaydi u doimo harakatda ishlaydi deyish yarashmas o'rganish bo'lib qolgan harakatlarni bajaradi eski tuskular tiqib tashlangan qanorni yelkalab keladi yerga ag'daradi saralaydi qo'lbola pechga o't yoqib lattalarni tog'oraga soladi ustidan ozgina ishqor kukuni sepadi qaynatadi vaqti vaqti bilan tog'oradagi lattalarni aylantiradi bu ishlarning hammasini indamay hech qayoqqa alanglamay hatto qandaydir ashulani xirgoyi qilmay bajaradi gavdasi qo'llari oyoqlari zarur bo'lgan harakatlarnigina qiladi xolos hayol hissiyot degan narsalar hech qaysi harakatida ishtirok etmayotgandek quduqqa kelgan xotinlar hiy to'g'risida gapirishni qo'ymaydilar to'qigan poyondozlari bozorda talash bo'lib ketadi ancha yig'ib qo'ygan bo'lsa kerak nima qilasan shuncha pulni bir o'zing yashasang qarindoshlaring ko'rinmasa go'ringga olib ketasanmi ko'ngilochar qilib kinoga bormasa hatto radio priyomnik sotib olmasa balki xufyona qilib qizlarga sarflar esing joyidami bizning ko'chada o'yin qilib bitta hushtak chalsa har qandog'i bekorga yugurib keladiku bir kun hiyning kulbasi oldida yoshi elliklarga borgan ayol qo'lida kichkina tuguni bilan paydo bo'ldi o'rta bo'y xushbichim yuzlari oppoq sochlari qop qora quyuq qo'g'irchoqnikidek chehrasida zulukdik qoshlari tiniq qalin lablari yaqqol ko'zga tashlanib turadi hey uyida yo'q edi ayol kutishga qaror qildi kulbani aylanib o'tib qurigan daraxt oldida turib qoldi uning shoxlarini ushlab ko'rdi keyin cho'nqaydi devor taxtasiga suyanib ko'zlarini yumdi kulba ovloq joyda bo'lgani uchun sinchkov qo'shnilarning xiralik qilib beradigan savollaridan qo'rqmasa ham bo'ladi shu yerdan daydi it lu'killab o'ta turib ayolga bir qaradi undan o'zi uchun biror qiziq narsa topmagach alanglamasdan yugurib ketdi ikki soatdan keyin hey keldi ayol o'yga cho'mib ketganidan uning kelganini bilmay qoldi eshik g'ichillab ochilganini eshitgach dik etib turdi va hayajondan nafasi tiqilib joyida qotib qoldi uning chiroyli oppoq yuzlariga bo'yoqqa tekizilgan mo'yqalam bilan surtib qo'yilgandek qizillik yugurdi tugunchani ushlagan qo'llari zo'riqdi ayol kulbaning eshigini ochganda hiy unga orqa qilib turgan va eskirib ketgan paltosini yechayotgandi ayol eshikni yopib sekingina bu men dedi hiy yarim yechilgan paltosini yerga sudragancha o'girilib qaradi ayol tugunchani ikki qo'llab ko'kragiga bosdi go'yo shu bilan o'zini himoya qilmoqchi bo'lgandek ta'zim qildi hey unga teshib yuborgudek qaradi ayolning hozirgina chiroyli jozibali ko'ringan chehrasi birdaniga xiralashib so'lg'in bo'lib qoldi hey indamay teskari qaradi paltosini unni uniqib ketgan qalpog'ini yechib xonaning narigi yarmiga to'shalgan taxta kat ustiga tashladi ayol xonaning quruq yerdan iborat dahlizini ko'zdan kechirib chiqdi stol uning ostida yuvinadigan tog'ora ishqor kukuni solingan tunuka quti katta shisha idishlar ikkita chelak ro'parada devor ostida pastak javon uning yuqori tokchasida idishlar tartib bilan terilgan bir quticha piska sovun idish pastki tokchada mandarin solinadigan uchta quti va alyumin kastrilka ayol tugunchasini kat chetiga qo'yib ichidan bog'ichini oldi va kemanosi yenglarini shimardi keyin bo'sh chelakni ko'tarib tashqariga chiqdi shu kundan boshlab xeyning kulbasida yashayverdi xey ayol bilan gaplashmadi hatto betiga qaramadi nazar pisand qilmagan emas bu shunchaki ayolning kulbaga kelishi va bu yerda yashab yurishi uning uchun mutlaqo bo'lmagan gap edi ayol suv tashidi ovqat pishirdi supurdi kir yuvdi oziq ovqat olib kelish uchun qatnadi hey ayol pishirgan ovqatlarni yeb yuraverdi yuvib tozalagan kiyimlarini kiydi solib bergan o'ringa yotib uxladi bularning barini boshqa hamma ishlari singari ongsiz harakatda bo'lgan holda qilardi ovqat tanovul qilayotganda ham men yeyapman deb o'ylamas shunchaki zaruriy harakatlarni bajarardi cho'plar bilan ovqatni ilashtiradi og'ziga yuboradi chaynaydi va yutadi ayol kelgani bilan hi o'rganib qolgan tirikchilik tartibi tarixcha ham o'zgarmadi u ilgarigidek lattafurushlardan eski tuskilarni olib keladi qaynatadi quritadi tasmalar qirqadi poyondozlar to'qiydi agar ayol unga yordam berishni xohlab qolsa indamay ruxsat beradi hey dastgohiga hech kimni yo'latmaydi degan mish mishlar chippakka chiqdi axir poyondozlarning bozori chaqqonligi shu dastgoh bilan bog'liqda ayol dastgohda ishlagisi kelganda xotirjamgina joyini bo'shatib beradi o'zi boshqa ishlarga unnab ketadi bir nechta poyondoz tayyor bo'lgach hey bozorga olib boradi ayol yolg'iz qolib kulbani tartibga keltiradi tashqarini supuradi sopol bo'laklari shisha idish siniqlari qog'oz parchalarini va yana ming xil chiqindilarni nariga surib tashlaydi kechki ovqatdan keyin xey biroz dam oladida soat o'nlargacha yana poyondoz to'qiydi zaruratdan emas shunchaki vaqtni o'tkazish uchun shamning xira yorug'idan ko'zlari charchab yoshlana boshlagach dastgohini yig'ishtirib uxlashga yotadi ayol uning yoniga asta cho'ziladida yupqa odyol bilan ustini yopadi shamni o'chirganda agar osmonda oy bo'lmasa xonani zimiston qoplaydi hey uyqusida u yog'idan bu yog'iga ag'inaydi biroq hech qachon hurrak otmaydi ayol sekingina piqillab yig'laydi uning fig'oni dalada shamol esishiga o'xshaydi goho yubrangan o'tlarning shitirlashiga monan bilinar bilinmas shivirlab qo'yadi do'kondagi ishlar yaxshi ketyapti kuyovim baraka topsin tinim bilmay ishlaydi yaxshi odam meni hurmat qiladi sen to'g'ringda gap ochilgidek bo'lsa mehmonga chaqiraman deydi nuqul yana bir piqillab davom etadi men nima qilay ayt ota onamning yolg'iz erka erkatoyi edim nima ish qilsam ixtiyorim edi goho nojuya ish qilib qo'yardim lekin yaxshi emasligini tushunmasdim o'sha odam hech ham yoqtirmaganman o'lib turganim yo'q edi bola undan ekan o'zim bilmay qoldim hech bo'lmasa shu gapimga ishongin hey qimir etmay yotaveradi nima qilay endi sen ketib qolganingga ham 15 yil bo'libdi tushunaman senga og'ir bo'ldi axir menga ham oson emas qiynaldim rahmatli onam gunohing og'ir seni kechirmaydi derdi vafot etgandan keyin o'zimni o'zim ayblayverib o'zimdan nafratlanib ketdim bu gaplar necha marta qaytalangan bo'lsa har gal bir xilda bir tartibda yodlab olingan monolog singari aytilardi og'ir qiyin chidab bo'lmaydi o'zimdan o'zim uzum nafratlanaman takrorlanaverib ularning ma'nosi o'chib ketgan faqat hech narsani bildirmaydigan so'zlarning shitirlashi qolgan xolos jazo muddatini o'tab bo'lgandan keyin hatto qotildan gunoh olib tashlanadi shivirlaydi ayol sen nega meni kechirishni istamaysan aytsang kifoya hamma gapingga kiraman ayol nimalar demasin hey sukut saqlaydi u hech nimani eshitmaydi yo'lda yotgan tosh nimayu u nima shamol toshni puflab o'tadi tosh esa shamolga javob bermaydi ayol kulbada o'n ikki kun yashadi o'n uchinchi kun ketishga qaror qildi hey navbatdagi poyandozlarni sotib kelsa ayol taxta katning chekkasida tugunchasini tizzasiga bosgancha o'tiribdi qish oqshomi quyuqlashdi hiy odatdagidek paltosini qalpog'ini yechib ayolning yonidan o'tib taxta kat ustiga chiqdi ayol mung'ayib yerga qaradi uning yuzi so'lg'in qoni qochgan tizzalari ustiga qo'ygan qo'llari ancha burishgan ortidan heyning qadam tovushi eshitildi balki ayol hey bir nima deb qolarmikin deb umid qilgandir nihoyat ayol o'rnidan turdi sochlarini qo'li bilan siladi va unsizgina xo'rsindi demak hech narsa o'zgarmaydimi deb so'radi u arang eshitiladigan ovoz bilan kechirishni istamayapsanmi xey kattan yerga tushdi tokchadagi alyumin kastrilkani ochdi u bo'm bo'sh ekan demak ovqat pishirilmagan <Sessizlik> kastrilka bo'sh yotganini ko'rib xey guruch va arpa olish uchun qutiga qo'l soldi ayol bugun ovqat pishirmagani uchun hech ajablanmadi odatiy harakatlar bilan guruchni arpani o'lchab soldi kastrilkasini ko'tarib kulbadan chiqdi ayol tizzasiga qo'ygan tugunchasini qo'liga olib o'rnidan horg'in turdi va hech narsani ilg'amayotgan ko'zlarini kulba ichida parishon aylantirdi keyin qo'rqa pisa tashqariga chiqib eshikni yopdi osmondagi bulutlarni ufq ortida botib ketgan quyosh sal pal yoritadi va shundan yerni qoplagan zulmat yanayam yana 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 qorong'iroq tuyuladi ayol kulbani aylanib o'tdi darcha oldidagi qurigan daraxt yonida to'xtab uni qo'li bilan paypasladi ha ha bu zaytun bo'lsa kerak deb shivirladi daraxt qurigan bo'lsada zaytunligicha qolgan demoqchi emas yo'q ayolning ovozi bu daraxt umuman daraxtligini yo'qotgan deyishga ham yaramaydigan darajada umidsiz edi u yana ham munkayib nari ketdi hey kastrulkasini pechga qo'yib olov yoqdi oppoq tutun ingichka tasma bo'lib tepaga o'riladi va olovning qip qizil tili idish ostini yalay boshladi sho'lada xiyning ko'lankasi ajralib ko'rindi uning beparvo yuzi qotib qolgan qora chiqlari kengaygan hech nimani ko'rmayotgan ko'zlari qorong'ulik tomon nigoh solgan edi shamol kuchayib pechkadan tutun chiqdi hey yutala yutala olovga o'tin tashladi qadrli tinglovchilar siz yapon adibi sugora yomoot qurigan daraxt deb nomlangan hikoyasini tingladingiz tarjimon qudrat do'st muhammad